Kompot, menga kelishgan edik. Men senga ikkita изумруд berdim, sen esa menga ikkita изумруд berding. Ha, bilaman, договор imizni. Ha, yana qolganlarni ham beraman. O'zi nimaga kerak o'zi buncha изумруд senga, o'zi tushunmayapman. Hayronman. Короче, menga to'rtta изумруд juda ham muhim, juda muhim. Chunki, короче, shaxtadan olishing kerak. Обязательно shaxta borish kerak. Bo'lmasa bo'lmaydi. Iltimos, shaxtadan. Iltimos, menga juda muhim, iltimos. Hozir olib kelib bersang yaxshi bo'lardi. To'rtta olmos men uchun hech narsa emas. Как раз o'zi ham shaxtaga ketmoqchi edim. Ha, shaxtadan birato'la olib kelaman senga ham instrumentlarimni olib. Xo'p, omad tilayman. Mayli. Barchaga salom. Men Kompot, bizning yangigina videomizga xush kelibsizlar, bola qaranglar. Qishloqqa просто menga 2 стак изумруд tashlab ketdi. Juda ham kulgili bola. Men nimaga, короче, birinchisi keldi men oldimga va, короче, menga 2 стак изумруд berdi va menga keyin nimaga desam, короче, menga bir narsa topib berish kerak dedi. Keyin nima desam, to'rtta almaz, qarang, 2 стак изумруд ga to'rtta almaz. Mayli deb olaverdim. Ha, yaxshi. Xo'sh, men hozir mana bular изумруд larni solib qo'yaman joyiga. Men esa shaxtaga hozir tushgani boramiz. Bo'lmasam sandig'imizda narsalarimiz bor. Xo'sh, bu yerda kirkiga tayyor narsa, ovqat, suv va fakel va nima tushunmadim. Yaxshi emas. Bo'libek haligi yaxshi qorong'uda yaxshi ko'radigan damlama olib olgandim. Yaxshi emasdan berishibdi. Hoziroq qo'ng'iroq qilmasam bo'lmaydi. Hozir menimcha, hozir shu nomer bo'lishi kerak edi. Allo, nima bo'ldi? Artem eshitadi. Salom Artyom, короче, menda hamma zakaz qilgan narsalarim hammasi yaxshilik keldi. Kirka, ovqat, suv, fakel hammasi keldi, lekin haligi ichadigan o'sha yaxshi kelmadi. Uzr so'raymiz. Bu boshqa qaytara olmaydi, iltimos. Uzr so'raymiz. Ertaga olib kelamiz. Menga bugun kerak. Men hozir olmos qazishim kerak, iltimos, tezroq olib kelavering. Uzr so'raymiz, lekin hamma ishchilarimiz band. Endi olib kelganinglardan keyin kechirim so'rayapsizlar. Menga hoziroq kerak, iltimos, hoziroq olib kelvering. Uzr so'raymiz, lekin biz olib kelvera olmaymiz. Ertaga olib kelamiz, xayr. Allo, o'chirib qo'ydi. Yaramas qarab tursin, bularning ustidan jalb qilaman. Ha, maylichi. Mayli, bu hech narsa qilmasa kerak, menimcha sal eskirib qolgan-ku, hech narsa bo'lmaydi-yu, eskirib qolgan zakaz qilib qo'yibman. Ha, menimcha ob-havo yaxshi edi bugun. Ha, lekin sal, ha, mayli, ichaveraylikchi, hech narsa bo'lmasa kerak, sal eskirib qolgan hech narsa qilmaydi. Nima bo'ldi? Nima tushunmadim? Nega hamma yer oq? Nimaga tushunmadim? Hamma yer nimaga rangsiz? Nima bo'lar? Tushunmayapman. Qanaqasiga qaranglar, lekin mana kiyimim rangi bor, lekin qaranglar, hech narsani rangi yo'q. Tushunmadim. Ha, yo'q, lekin hamma narsani emas, qaranglar. Daraxtda rangi bor, lekin hammasini bo'lar, lekin hammasi bo'lmagan. Lekin qaranglar, pochta hammasi qanaqasiga? What the fuck, qaranglar, yer qani, hamma yo'q, просто oq. Mana qaranglar, meni markov qani, saviz, piyangilarim, kartoshkalarim nimaga hammasi oq, rangi yo'q. Voy, tushunmayapman. Yo'q, bu tush bo'lsa kerak. Ko'zim yaxshi ko'rmay. Kompot, hozir bormoqchimisan shaxtaga? Ha, sen kim bording? Qanaqadir oq ranglik, yo'qol meni oldimdan. Menimcha jinni bo'lib qolgan. Tushunmadim, sizlar qishloqlarmisizlar? Menimcha bular qishloqlar. Uzr so'rayman qishloqlar. Sen aytganmiding menga изумруд almos olib ket deb? Kompot, senga nima bo'lyapti? Jinni bo'lib qolganmisan? Yo'q, men seni taniyapman. Bo'lmasam tezroq bor, shaxtaga. Ham boraman, Bo'lib bular просто ko'rinmayapti. Ha, menda tushunarli nimaga bunaqa bo'lganini. Ha, bu hammasi shu damlama sababli bo'libdi. Hammasi shu damlama sababli bo'libdi. Bo'ldi. Charchab ham ketdim. Qaranglar, просто bu yer, qaranglar. Yer va bu yerda endi bu. Qarang, shu yermi? Oppoq narsa yer. Bu esa lava. Ha, lava ham oppoq. Hamma yo'q, oppoq. Men qanday lava shaxtaga tushsam qanday lavani ko'raman. Hayronman, qanday. Hamma yer просто oppoq. Ha, mayli. Hozir men narsalarimni olishim kerak, chunki Men hozir narsalarimni olib tezroq almaz olishim kerak. Chunki menga juda ham muhim 3 ta almaz, bo'lmasam to'plab 3 ta almaz olib kelmasam bo'lmaydi. Хорошо, hozir almazni olib kelishim kerak bo'lib, просто ham yo'q. Opok juda ham kulgili. Hozir mana bu qo'yamiz. To'xtanglar, qo'ng'iroq qilsam bo'ladi. Ha, men hech narsani ko'rmayapman. Yo'q, men bunga вообще qo'ng'iroq qilib bo'lmayapti. Ha, men bunga ustidan жалко qilmoqchi edim. Sotib olganday qilmoqchi. Ha, bular изумруд. Shular изумруд. Ha, ishonmayapman hech. Ha, mayli, yaxshi matlar bor ekan. Xo'sh, mana bu menimcha temir. Ha, bu esa taxta, menimcha doska, ya'ni bu верстак. Ha, mana верстак va mana yo'q. Ha, bo'ldi. Ha, mana палка va 3 ta qo'yamiz va bo'ldi. Menimcha bu temirli кирка. Ha, bizda temirli кирка bor endi. Xo'sh, mana bu va bizga qaranglar, просто ikkovsining farqi вообще yo'q. Ha, lekin sal boshqacharoq ekan, qaranglar. Ozgina bo'lsa ham farq qilar ekan. Ha, mayli. Voy, telefon. Shu telefonimni qo'yib qo'ydi. Bo'ldi. U menda шлем bor. Bu menimcha шлем. Ha, шлем ekan. Ha, albatta шлем. Birinchida bittada tani bilgan edim. Bu ovqat va suv. Bo'ldi. Va bu палка ni qo'yib qo'yamiz joyiga. Endi esa shaxtaga ketdik. Opa, yopamiz va shaxtaga sekingina borib olamiz. Ko'ringlar, juda ham g'alati. Ha, mayli. Hozir bu muhim emas. Biz hozir shaxtaga tushishimiz kerak edi. Ha, mana bular menimcha, bo'ldi. Bu menimcha tosh, albatta. Hammasi tosh. Biz pastga qarab chiqib ketaveramiz. Ha, o'shanda menimcha bironta shaxtaga tushib qolsam kerak va shaxtadan bironta изумруд, almaz topib qolaman menimcha. Ha, mayli. Hozir mana bu va hozir oxirigacha tushaveramiz. Хорошо. Va mana bularni ham buzamiz. Yaxshi. Hamma yo'li oppoq вообще. Lekin menimcha almaz chiqib qolsa kerak-a. Menda уже 37 ta bo'ldi. Yaxshi. Yaxshi ketyapmiz. Xo'sh, ancha paytdan beri qazyapman, lekin bitta ham shaxta chiqmadi. Yana shaxta chiqdi. Shaxta chiqdi. O'zi ham hozir aytib turuvdim-a. Mana yaxshiroq kattaroq qilamiz va endi water drop qilaman. Agar water drop qilsam, obunaman, like bosasizlar, bo'ptimi? 1, 2, 3. Opa! Bo'ldi. Albatta obunaman, like bosishni unutmanglar. Let's go. Ketdik bo'lmasam. Ay. Nima bu? Nima bu? Suv. Nima? Bu lava? Menimcha bu lava. Men yondim. Demak, shu oppoq narsa lavami? Nima balo? Ha, lava to'g'ri. Men tashlasam bu suv. Lekin qaranglar, suvning rangi ko'rinyapti. Ha, yaxshi ham suvning rangi ko'rinyapti yana. Va men ancha paytdan beri qidiryapman, lekin bitta ham almaz topa olmadim. Mayli, mana bu yerlar просто hamma yerni chuqib tashlaymiz bo'ldi. Topa olaman, topa olmayman, menga вообще baribir. Hammasini hamma yerda chuqib tashlaymiz. Хорошо. Tushunmadim. Nima bu? Bola, temir topdim. Bola, temir. 3 ta temirim bor meni. 3 ta temirim bor. Bu ham, ha, bu ham temir. 4 ta temirim bo'ldi, bola. Let's go, bola. Va nihoyat temir bo'lsa, demak bu yerda atrofida almaz ham topilib qoladi menimcha. Ha, almaz ham topiladi. Balki mana bu yerdadir. Ha, mana bu yerlardadir, yo'q. Bu yerlarda вообще yo'q. Mana bu yerlardadir balkim. Tushunmadim. Almaz. Da, bu almaz. Yo'q, bola, bu redstone. Men shuncha payt buni almaz deb o'ylabman. Ha, mayli, avvaloralik bizga хотя бы опыт tushyapti. Опыт kerak bo'lib qoladi. Endi kerak bo'lmaydi-yu, baribir yaxshi ekan. Опыт menga yoqadi. Xo'sh, bizda hozir shuncha narsalar bor. Xo'sh, yana nimadir yo'qmikin, ha? Mayli, boshqa yo'q shekilli menimcha. Ha, mayli. Hozir biz tepaga, xo'sh, mana bu yerlarni ham chiqib ko'raylikchi. Hay, ancha paytdan beri chiqyapman. Yana bitta shaxta topdim. Let's go. Mana bu suv va bo'ldi. Хорошо. Опа. Bo'ldi. Bu yer ancha katta shaxta ekan. Demak, bu yerdan almos topishim aniq. Ha. Hozir mana bu yerga bu tosh ekan. Xo'sh, bo'ldi, mana bu blok va mana buni sindiramiz. Let's go. Ay, to'xtab turinglar. Bu lava. Men buni sezdim o'sha lavaligini. Xo'sh, mana u tushunmadim. Nima bu? Voy! Bola, men tushunmadim buni. Nima? Bu olmos? Bu demak. What the fuck, yonib ketdi. Voy, bola, almazim yonib ketdi. Bitta almaz ketdi уже. Voy, jinni mana. U demak, bu yerda yana almaz yo'qmi? U bitta, уже ikkita almazim bo'ldi. Yana, iltimos, yana ozgina almaz, ozgina almaz. Uchta almaz bo'ldi. Uchta almaz bo'ldi, to'ldi. Yana bitta almaz yo'qmikan, a? Bitta, iltimos, bitta. Uy, yana bitta, sal qoldi tushib ketishiga. Ура, ура! Menda to'rtta almaz bor, to'rtta almaz bor. Uchta almaz deganda, lekin to'rtta almazim bor, bittasini o'zimga olaman. La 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 la. O la la la. Tezroq, tezroq, tezroq chiqib ketishim kerak. Mazza, mazza, la la la. U almaz topdim, almaz topdim, almaz topdim. Let's go, bo'lmasam tashqariga chiqib olamiz. Sekingina uppa, bo'ldi, topdim va nihoyat. Ha, men hozir o'zimning mening o'zimning qishlog'imga yetib keldim. Oppoqqina qishlog'im, oppoqqina negerlar, oppoqqina, короче, shunaqa. Va bu hozir kiramiz va narsalarimizni tashlab qo'yamiz. Bo'ldi. To'rtta almazni olib oldim. Xo'sh, eshikni yopamiz, qishloqning oldiga boramiz. Qishloqi qayerda yashar edi menimcha? Qaysi uyda yashar edi? Menimcha, shu eshik qayerda? A, mana ekan. Eshik qishloqi yo'q, qishloq uyida yo'q ekan. Ha, mayli. Menimcha, u tashqarida bo'lsa. Yo'q, mana qishloqi. Salom, qishloq, yaxshimisiz? Almaz, kimsan? Uzr so'rayman, просто u qishloqiga o'xshaysiz ekanda judayam. Ko'rmayapsanmi? Nima, ko'rmayman bulo. Yo'q, ko'ryapman, ko'ryapman. Xo'p, bo'ldi, mana, sensan qishloq, to'g'rimi? Ko'p almaz kerak emas. Uzr so'rayman, hammasi bir xil bo'ldi. Ha, mana. Ha, mana sen, mana, qishloq, mana sen. Nima, men tushunmadim. Men вообще tushunmayapman, qayerda bo'lishi mumkin qishloq? Вообще tushunmayapman. Qani endi qishloq, balki sendursan, a? Ha, kompot, o, almazlarni olib keldingmi? Qishloq sensan. Men seni ovozingdan tanidim. Ha, boshqa kim bo'lishi mumkin, o'ylab ko'r. Yo'q, qishloq, men seni bittada tanidim, bittada tanidim. Просто sal adashib ketdimda, ha, mayli. Hozir nimagadir boshim aylanyapti. Tushunmadim. Boshim nima bo'ldi? Ура, ура! Hammasi o'z holiga qaytdi, tugadi. Va nihoyat, qishloq, muncha go'zal bo'lib ketgansan. O, rahmat, kompot. Qanday zo'r, qaranglar, almozam вообще chiroyli. Ho, bola, qaranglar, погода вообще hamma yoq chiroyli. Вообще menga juda ham yoqdi. Kompot. Ha, nima? Berasanmi meni almazlarimni? Uzr so'rayman, umuman esimda yo'q. Ma sening almazlaring bo'ldi. Ha, xayr. Ho, bola, mana bola, men hamma yoq oq ko'ra olib, qaranglar. Vau. Ah, juda ham shirin. Bola, mazza, to'g'ri. Vau, qaranglar, nima bu? Tushunmadim, bu nimalar? Ha, kitob. Ha, kitob. Ha, men buni bilmabman kitobligini. Hozir adashib, bola, hamma yoq oq ko'ra olib, o'sha ranglarda ham adashib ketibman. Qaranglar, har xil rangli kitoblar. Muncha yaxshi, qaranglar. Qara, muncha chiroyli bo'lib ketding, qishloq. Yo'q, sen chiroyli emassan. Qaranglar, chiroyli qishloqlar, muncha yaxshisanlar. Ho, bola, menga juda ham yoqdi. Ha, menga qishloqlar. Ha, qaranglar, muncha shirin морковка lar, qaranglar, chiroyliligini, rangli ham bola. Sizlar, men kompot bo'ldim. Keyingi videomda ko'rishguncha hammaga xayr, bola. Albatta like va obuna bosib qo'yishni ham unutmanglar. Hammaga xayr. Let's go!